Yurtimizda blogerlar o'rtasida tashkil etilgan chempionat o'z nihoyasiga yetdi. Bir necha oy davom etgan bellashuvda internet tarmoqlarida e'lon qilingan materiali uchun jamoatchilik va hakamlarning yuqori bahosiga sazovor bo'lganlar nomlari e'lon qilindi. Poytaxtimizda tashkil etilgan tadbirda g'oliblarning nomlari e'lon qilindi va ular munosib taqdirlandilar. Biz avvalambor baho berish jarayonida blogerlarning savodxonligiga o'ziga xos mavzuni nuqtai nazari bilan yoritib berishdik hamda xolisonalikka alohida e'tibor qaratdik. Shu yilning 12-aprelda start olgan blogerlar chempionatining finalida 21 ta bloger o'zaro raqobatga kirishib, bir-biridan mazmunli va shu bilan birga mamlakatimizning ayni kuni hamda kelajagi uchun muhim bo'lgan mavzulardagi ijodiy ishlari bilan ishtirok etdilar. E'tiborlisi, finalchilar turli soha vakillari bo'lishlariga qaramay, auditoriya e'tiborini o'z sarlavhasidan boshlab tez jalb qila oladigan o'ziga xos ishlarni keng ommaga taqdim qilishdi. Blog postlarda davlat va jamiyatda mavjud ko'plab muammolar ko'tarildi. Munosib yechimlar ko'rsatildi va bu harakat o'z natijasini berdi. Maqolalar, videoroliklar millionlab fuqarolarimiz jam bo'lgan ijtimoiy tarmoqlarda qizg'in muhokama qilinib, tanlov so'ngigacha kuzatib borildi. Chempionat taqdirlash marosimining yana bir o'ziga xosligi shundaki, bunda nafaqat 1-chi, 2-chi va 3-chi o'rin sohiblari, balki muammoli vaziyatlarni, dolzarb mavzularni o'z blog postlari orqali ko'tarib chiqqan blogerlar ham alohida nominatsiyalar orqali taqdirlanishmoqda. Blogerlar e'tirofiga sazovor bo'lgan blogpost, o'quvchilar e'tirofiga sazovor bo'lgan blogpost, chempionatning kashfiyoti bo'lgan bloger, birinchi bosqichda eng yuqori baho olgan bloger, ikkinchi bosqichda eng yuqori baho olgan bloger, eng yaxshi videoblog, eng yaxshi fotoblog, huquqiy mavzuni eng yaxshi yoritgan bloger kabi 10dan ziyod nominatsiyalar g'oliblari homiylar tomonidan esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Ular orasida chempionatning eng yosh ishtirokchisi Feruza Mamirova ham nominatsiya g'olibligini qo'lga kiritdi. Mana hozir blogerlar chempionatining eng faol ayol blogeri nominatsiyasi g'olibasi hamkasbimiz Aziza Qurbonova yonimizda turibdilar. Ularning fikrlari bilan qiziqamiz. Aziza opa, mana blogerlar chempionati doirasida e'lon qilingan o'z maqolalaringiz, blog postlaringiz va raqobatdosh bo'lgan o'sha blogerlarning ijodiy ishlariga fikrlaringizni bildirib o'tsangiz. Blogerlar chempionati bu 3-chi marotaba o'tkazilyapti, biroq men bunda 1-chi marotaba ishtirok etyapman. Har doim kuzatganman, har doim qiziqqanman, lekin bilasizmi, jur'atim yetmagan. Men boshqalarga nisbatan qanday yengil gap ayta olaman? Meni qo'limdan keladimi? Men o'zimni o'zim yenga olamanmi degan savol har doim ustunlik qilgan. Mana shu blogerlar chempionatining 2018-yil chempionatining saralash bosqichida ishtirok etganda kutilmaganda shu hayot yo'lidan adashgan va shu mamlakatimiz yoshlariga berilayotgan imkoniyatlarni qayerdan qidirishni va uni qanday qilib hayotiga tatbiq etishni bilmagan yoshlarimiz haqida tayyorlagan filmim ortida kechgan jarayonlar haqida blog post yozdim. Ushbu chempionatning hamda blogerlik faoliyatining davlatimiz va jamiyatimiz uchun ahamiyati xususida jurnalistika sohasidagi yetakchi mutaxassislar o'z fikrlarini bildirishdi. Nafaqat bizlar jurnalistikamiz, balki butun dunyoda o'sha jurnalistika transformatsiyasi degan bir ibora paydo bo'ldi. Ya'ni jurnalistikaning bugungi zamon talablariga moslashuvi. Masalan, bir paytda faqat jurnalistika deganda gazeta tushunilgan bo'lsa, keyin uning tagiga radio qo'shilgan bo'lsa, bugungi kunda o'sha internet, ijtimoiy tarmoqlar o'sha jurnalistikamizning o'sha eng asosiy faol bo'g'inlaridan biriga aylanib qoldi. Bugungi chempionat ham o'sha zamonaviy jurnalistikaning bir o'ziga xos ko'rinishi. Ya'ni o'zbek jurnalistikasi ham bugungi davr bilan, bugungi zamon bilan, jahon bilan hamqadam, hamnafas rivojlanib borayotganligini yaqqol ko'rsatib turibdi. Tanlov ishtirokchilariga 14-iyun, ya'ni xalqaro blogerlar kunida tantanali taqdirlash marosimida 1-chi o'rin uchun 15 million so'm, 2-chi o'rin uchun 8 million so'm, 3-chi o'rin uchun esa 5 million so'm pul mukofoti topshirilishi va'da qilingan edi. Va'daga muvofiq eng yaxshi blog post mualliflari taqdirlanishdi. 3-chi o'rinni Muslim Mirzajonov, Isroil Tillaboyev, Javohir Izzatullayev, Feruza Sattorovalar egallashdi. 2-chi o'ringa Xushnudbek Xudoyberdiyev, Muzaffar Qosimovlar loyiq ko'rildi. 1-chi o'rin esa Shahnoza To'raxo'jayevaga nasib etdi. Blogerlar bugun ijtimoiy fikrni shakllantira olishini butun dunyo tushunib yetdi. Va bunday bir vaziyatda 21 asrda kerak bo'lsa bizga milliy manfaatlarimizga xizmat qiladigan milliy blogerlar armiyasi kerak. O'ylaymanki, bu chempionat mana shunday ulug' bir maqsadni birinchi bosqich edi, birinchi qadam edi. Bundan keyin biz juda katta bir yana bir loyiha rejalashtirganmiz, ya'ni butun dunyo bo'yicha
O'zbekiston haqidagi eng zo'r blogpost jahon chempionatini o'tkazdik. Xudo xolisa bu 7-ikkinchi yarmida bu loyihani ham amalga oshirishga harakat qilamiz. O'ylaymizki, bu kabi chempionatlarning o'tkazilishi fuqarolarimiz orasida o'z fikrini erkin ifoda eta oladigan, ilg'or g'oyalarni ilgari suradigan, tanqidiy tahlil qila oladigan shaxslarning qirralari yanada oshilishiga yordam beradi. Ularning o'tkir blogpostlari esa ayrim masalalarning ijobiy hal etilishiga ko'maklashadi.